Bu qiz boshqacha ekan. To'satdan sezib qoldim. Bilmadim nima bo'ldi, shu qizni sevib qoldim. Kecha kunduz xayolim uchadi gul ruxsori, bir lahza ko'z o'ngimdan ketmaydi gul ruxsori. Ey, bir kun to'sdim yo'lini. Shartta quchdim, qo'ymadim, bitta o'pdim, to'ymadim, 10 ta o'pdim, to'ymadim. Sezdim, qizni ko'ngli bor, ammo bosh garang edi. Bu bog'da tikan bisyor, oyog'im yalang edi. Na qilarsan sevganing zargarni qizi bo'lsa? Zargar esa non yemas, zang'arning o'zi bo'lsa. Zar qadriga yetmagan zargar sotdi qizini, bir puldorni qo'yniga shartta otdi qizini. Kuldi do'sti dushmanim, bir pul bo'ldi qiymatim. Bir kun yotib yig'ladim, 10 kun yotib yig'ladim. Bilmasdim netmak kerak, qanday talashar edim. Men o'shanda yosh edim, 17 yashar edim. 10 yoz o'tdi, 10 bahor. Bir kuni uni ko'rdim. Boyagi qizni. Hurkak kiyikcha emas, go'zal ohuni ko'rdim. Bedapoya, hech kim yo'q, ketkizgani qo'ymadim. 10 ta o'pdim, to'ymadim, 100 ta o'pdim, to'ymadim. Kuldi. Boyagi qiz. Sevaman dedi, xayolimda siz dedi, mendan or qilmang dedi, men bokira qiz dedi. Pe, bari xom xayol. Qo'ldan ketgan hammasi. U endi oddiy ayol, bir etak churvaqasi. Menmi? Menmi? Nima ishing bor? O'sha sayoqman. To'rt tarafim tikanzor, hamon yalang oyoqman. Chaqashoy. She'ringda aytib qo'ygan bo'lsang, ishitma temir bo'lsa. Xo'p, e.